Assalomu alaykum aziz yaxshilar, yaxshi kunning yaxshi onlarida sizlar bilan yana odob durdonalari ko'rsatuvi orqali ko'rishib turganimizga behisob shukrlar bo'lsin. Yaqinda mahallamizdagi bir qo'shni qizning fotihasi qaytib to'y to'xtatilgan edi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay kuni kecha uning to'yi bo'lib o'tdi, albatta boshqa xonadonga kelin bo'lib tushdi. To'y biram chiroyli bo'lib o'tdi. Ishtirok etganlarning hammalarining havasi keldi. Kuyov bo'lmiş biram odobli, aqlli, ilmli, o'qigan, dodo oyalarini tarbiyasini olgan yigit ekan. Qizingizni hech qanday sarpo, mebel, ko'rpa-ko'rpachalari yu, pardasi, idish-tovoqlari kerak emas. Qizingizning tarbiyasini o'zi men uchun sep deganmish. Hamma zarur jihozlarni o'zim olaman, qolganlarini esa hayotimiz davomida birgalikda mehnat qilib topib olamiz deganmish. Hatto fotihasini qaytganiga ham ahamiyat berishmabdi, chunki qizimiz tarbiyali, odobli, chaqqon, go'zal qiz edi-da. Unda fotihasini buzilishiga nima sabab bo'lgan ekan deb qiziqyapsizmi? Biz ana o'sha sababni, ya'ni hayotiy voqeani aktyorlarimiz ishtirokida jonlantirdik. Hozir ushbu voqeani birgalikda tomosha qilamizda va o'sha sabab bo'lgan mavzu haqida suhbatlashamiz. Marhamat. Qo'shnijon! Ha, qo'shni! To'xtang! Voy, biram shoshasiz. Voy, halitdan men chaqiraman, yetib bo'lmaydi sizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanaqasiz? Qo'shnijon, qalaysiz? Qizimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Rahmat. Uychilar hamma yaxshimi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Qatladan kelyapsiz. Har sillab sumkalarni kottasini ko'tarib. Ha, uyda eng chaqqoni o'zimman. Voy, xudo. Dasyorman, dasyor. A, o'g'illaringiz bor-ku, Saodatxon. Hammas ishga ketishgan. Ey, xudo. Voy, uyda shundoq mevali daraxtlar egib, boshni egib qilgan. Keling, bir pas o'tiringlar mamka. Nafas rostlaylik, keling. Sumkangizni qo'ying mamka, voy voy. Isham tugamaydi, tashvish. Bir pas o'tiringlar. Voy jonim. Voy voy, ey tur. Issig'i qarang, issig'i qarang. Halidan buyon chaqiraman, eshitmaysiz. Qayoqdan kelyapsiz? Yo, u yoq bu yoqqa ketyapsizmi? Ey, Saodatxon, kelyapman. O'rtaga tushma, kapansiz ketasan deb o'zi qadimgilar bejizga aytmagan ekanda Saodatxon. Ha, nima bo'ldi? Qaynsinglam Komilaxonni bilasiz-ku? Ha? Komilaxon xo'jayini o'tgandan keyin boyaqi shu yolg'iz bir ko'zlab o'g'lini, qizini qiynalib katta qildi. Shuni qizini bilasizmi, ko'rganmisiz yo'qmisiz? Juda bir chiroyli, farosatli, ibolli, chaqqon. Juda yaxshi qizdi. Ko'zimiz oldida katta bo'ldi. Shu qizni endi yaxshi bir xonadonga kelin bo'lsa deb ilinib, o'zimni yaqinimga ilinib o'rtaga tushdim desangiz. Fotihala o'tdi, to'y kuni aniq bo'ldi. Yaxshi-ku. Sarpolani kattasini kiyar ekansiz-da. Ey, sarposi ham qursin, Saodatxon, bu yog'ini eshiting. Voy, nima bo'ldi? Xullas, qaynsinglim Komilaxon kecha qudanikiga anu mol jo'natgan ekan. Ha, mol yoyar bo'ldimi? A, jam mol yoyar emas-u. Anu taqir-tuqur, stenka, spalni, boyaki nimalarni, stol, o'n ikki kishilik jo'natgan ekan. Xullas, ayol qudaga yoqmasdi bu. Stol emish, arzon, oddiy emish, ham 14 kishilik bo'lsin debdi. 12 kishilik bo'lmaydi deganim. Voy tovba. Shundoqqina qaynsinglimga qaytarlar kimlar. Voy. Shuni qasi ham bo'ladimi? Voy, gapirmang. Bu to'yi boshida turadigan kattalar yo'qmi? Erkaklar qayoqqa qarashmoqda? Voy, kuyovchi, kuyov nima debdi? Ey, asti so'ramang. Erkak quda indamay o'tirganmish bir chetda. Voy tovba. Kuyov tura desiz, oyim norizo bo'lsalar to'y bo'lmaydi deb bu ham mana shu kayfiyatda o'tirganmish. Endi xullas xonadonda ayolni gapi gap ekanda, Saodatxon. Nima deysiz endi? O'sha uchun bugun Komilaxon meni chaqiruvdi uyiga. Bordim.
Komilaxon xafa. Kinay sizga ishonadim. Siz uchun rozi bo'ldim. Yaxshi xonadon deb maqtaganingiz uchun, siz o'rtaga tushganingiz uchun rozi bo'ldim deb xullas qisqasi mendan xafa. Endi bechara xafa bo'ladi-da. Endi men qatta olaman bu qimmat mebelni deb atqang singlim. Bechara. O'zi bilasiz, yolg'izgina, o'zi mehnat qilib, anu o'g'li ham kontraktga o'qiydi yetmagandek. Kontrakt to'lasinmi bechara Komilaxon? Endi adasi tirik bo'lganda bunaqa bo'lmasmidi deb ezilib o'tiribdi qayin singlim. Hozirdan ayol quda shunaqa qilayotgan bo'lsa, erta qizim borgandan keyin ko'zini ochirmaydi deb to'yni to'xtatdi qisqasi. O'zi xudoni yaxshi bilarmidingiz? Endi kinayimni yaxshi taniyman-ku. Qiyirdan bile xolasini qizi ham shu kinayimda aqlli, farosatli, fe'li kengda ayol deb o'ylabman-da Saodatxon. Odamni olasi ichida deb shunga aytadi-da. Gapirmang. Endi jiyanim bechora potaxasi qaytdi degan nom oldi. Bu ham hali holvasi, Saodatxon, undan ham boshqa gap bor yana. Voy, bundan ham yomoni bormi? Jiyanim bilan kuyov to'ri zaksdan ham o'tib qo'ygan ekan. Qarang. Voy, xudo, bu yog'i yana oshib tushdi. Boshim qotib o'tiribdi qo'shnijon. Qanaqa ayol ekan bu, a? Tovba. Qayodan chiqqan shu sep qilish? Yemi, ichmi, kiymi, kiydirib, oq yuvib, oq tarab bitta qizni katta qilasan, o'qitasan. Hunarli qilasan. Endi qo'lingdan ishingni olay deb turganda uzatasan, qo'yasan. Yana kimgadir dastyor qilib uzatasan. Kamiga ketidan mamlaqa gaplarni chiqishini qara. Voy, toba. Yoqmaganmish. 12 kishilik stol stul teshib chiqadimi sandan, a? 14 kishilik bo'lishi shartmi? Odamlarga ham hayronsan. Toba, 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 toba. Qimmatini xohlasang, olib ber o'zing. O'g'ling nima qilib o'tiribdi, a? Voy toba. Unda kelin bo'lib uzatilib keta qolsin o'g'li. Voy toba. Men hayron qolaman. Bilasizmi? Ba'zi bir yigitlarda oriyat degan narsa yo'q. Yo'q. Borgan sari shu narsa kam. Bet yo'q, bet. Bet yo'q. Voy, uyatsiz. Yolg'iz ayolligini ham hisobga olishmabdi-ya. Voy, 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 voy. Bechora ayolda. Tovba. Menga qarang. Bo'ldi, qo'ying, siqilmang. Hozir siqilib o'zingizni kasal qilasiz. To'yi to'xtatib, ajab qildi. Bo'lmagan narsani boshidan bo'lmagani ma'qul. Keyin to'y bo'lgandan keyin shu voqealar bo'lganda nima qilardingiz? Butun umr o'zingizni yeb yurardingiz. Vijdon azobida. Ha? Ha? Qo'ying, bo'lmagani juda zo'r bo'libdi. Hali ko'rasiz, xudo xolisa. Hali bu qizning baxti shunaqa ochilib ketadi. Xudo xolisa. Ilohim, amin. Amin, amin. Iloyo baxtli bo'lsin. Baxtini bersin, meni ham yuzim yorug' bo'lsin. Ha, ilohim, ilohim. Voy. Gapmidan bo'lib uyga ham ketishim kerak. Kelinlarim shakar boylab o'tirishibdi. Oborishim kerak. Yuring, qo'shni chiqing. Elakka chiqqan xotinning 50 og'iz gapi bor. Qo'shnijon, undan ko'ra yuring manikiga. Davom etamiz uyda. Ketdik. Albatta, to'y insonning hayotida bir marta bo'ladigan marosim. Hayotga qadam qo'yotgan yoshlarni bir chiroyli hayot boshlashiga ota-onalar mas'uliyatni o'z zimmalariga olishi kerak. Afsuski, bunday bo'lmayapti. To'y kunigacha qadar mojarolar kelib chiqmoqda. Bularni ko'pi shu sep borasida bo'lyapti. Bundan bir necha yillar ilgari Toshkent shahridagi bir mahallada mehmon bo'lganimda o'sha mahalla ayollar bir voqeani hikoya qilib berishganda hali hanuz shu voqeani ko'p o'ylayman. Bir oila qo'sh kelin qilibdi, fotiha qilibdi. Bir necha muddat o'tgandan keyin kelinlarni mebellari keldi. Oila bekasi qaynona bo'lmuş, kichkina kelin tomonga telefon qilib, bir va bizni uyga kelib ketinglar deyishdi. Sizlarni olib kelgan mebellar bizni qoniqtirmadi. Yuringlar, katta kelinni mebellarni ko'rsataman sizlarga. Olib kirib ko'rsatibdi. Bu Xitoydan kelgan mebel. Qizingizlarga xuddi shunaqa mebel olasizlar deb talab qo'yibdi. Shunda ota-ona birimizdan hayratga tushibdi. Keyin
şu katta kudamını telefonlarım vereyim dedi kız zatası. Ben bir gaplaşıp göreyim dedi. Telefonunu agarlayken kongurak dedi. Kaynana bulmuş ki biz apya mebeli yokmadı. İltimas, şu siz mebeli kayırdan agarlayın şu dokanını manzalanı açsayız biz ham şu mebeliden olabilirdik dedi. Katta kuda biraz oylanıp ötüp. Ben kayırdan agarlayma bir müddetten ki yönetemem dedi. Oradan bir müddet ötkenden ki şu hanedange katta kuda yük maşinası bile yetip girdi. Ve Apkegen yigitleri getirdi. Bize apkegen mebirlerini artıyla tuy tuhtuydu. Bu naka hanedange kızımı vermeyim ben dedi. Ve küçükle kudaya karab, siz ne maksayız kılayın? Lekin ben bu hanedange kızımı vermeyim ben dedi. Ahir akıbat ikkele kuday yükü artıp, katip yetişip de tuy tuhtu. Yakında şu mahalleye varım, isim geçişip kaldı diye soradım. Ne mebirlerini yakın taptı etsem, oradan bir iki yıl ötkenden ki, şu ikkele yigit, uy cihazlarını, hammasını uzları satıp alıp cihazlayıp uylanıştı. Hazır farzantları yiyen vardı işte. Bana çırayla hatıma bilen yakınlanıptı. Çünkü bu arada yigitler var masuliyetini uzmaları organize. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Fikhi menbalarımızda her bir yani kelinin hem, kiyonun hem zimmasidagi vazifalar, mas'uliyatlar, majburiyatlar to'laqonli yaratib berilgan. Shu jumladan kelinning sepi ham. Kelinning sepi deganda o'zi nimani tushunamiz? Kelinning sepi deganda shu kelinning uydagi jihozlari, ko'rpa to'shagi deymizmi, idish tovoq deymizmi, qo'yinki shu kelin kiyovga zarur bo'lgan ta'minotlarni erkaklarning zimmasiga yuklaganlar. Ali roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fatimaga bir choy shab, bir mish va ichiga izxir solingan bolishni jihoz sep qilib berdilar. Nasai rivoyat qilgan. Endi kelinning sepi erkak kishining zimmasida, uylanayotgan yigitning zimmasida ekanligi aniq fiqh nuqtai nazaridan, ammo kuyov tomon majburlab agar shuni talab qilsa sepni kelinning ota-onasidan yoki urfning urf odatning bosimi ostida majburlikdan, zo'rlikdan shu ota-onalar qiynalib sep yig'ib qiziga qo'shib bersa, bu shar'an halol bo'lmaydi, joiz emas. To'g'ri, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam Fatima onamizni Hazrat Ali roziyallohu anhu ga uzatganlarida bir choyshab, masalan, va bir bolish va suv ishlatish ma'nosida mesh kabilarini sep ma'nosida berganlar. Lekin bu payg'ambarimiz alayhissalomning o'zlarini otalik burchlari, o'zlarining xohish istaklariga ko'ra bo'lgan va shunday mana buyuk payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam va jannat sayyidalaridan bo'lgan Fatima onamizning seplari mana shu darajada bo'lgan. U kishidan hech kim majbur qilib talab qilmagan. Payg'ambarimiz alayhissalom o'zlari xohishlariga ko'ra qizlariga mana shu narsalarni qo'shib sep ma'nosida berganlar. Shuning uchun ota-onalar o'z qizlarini uzatayotgan chog'larida o'z xohishlari bilan to'g'ri ba'zi bir seplarni berishlari bu shar'an joiz, lekin yana qaytarib aytamiz, albatta bu kuyov tomonining talabi bilan bo'lishi mumkin emas va urf-odatning bosimi bilan bo'lishi mumkin emas. Mana agar kuzatayotgan bo'lsangiz, Toshkent shahrida keyingi yillarda mana shu mebellarni aksariyatini, hammasini ham yigit tomon olyapti yoki ikkala quda kelishyapti. Mehmonxona mebelini qiz tomon olsa, yotoqxonani yigitlar olyapti. Bu yaxshi tomonga siljish, lekin bu hali ommalashdi deyolmayman. Hali ham juda katta muammolar, hali ham shu ajrimlarni ko'pi shu sep bilan bog'liq bo'lyapti. Bularni ayol kishimizdan, lekin tan olib aytaman. Bunda ayanchli voqealarning tepasida qaynanam bo'lmishlar turibdi. Mana shu to'y boshlashdan oldin bitta tavsiya bergan bo'lardim hurmatli bo'lg'usi qaynonalarga. Shu ustimizdan chiqqan ulug' inson Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni Baxtli oila kitobini bir yaxshilab o'qib chiqib, keyin to'y boshlasa degan tavsiyani bermoqchiman. Keyingi paytda Nargizaxon bitta odat sekirdi, demak qizni sepiga mana shu kitob onalar qo'shib berishyapti. Lekin kitob kitobligi yuribdi, javonda turibdi, menimcha hech kim olib o'chib o'qimayapti. Demak, Hazratni Baxtli oila kitoblarini, hayot va hadis kitoblarini o'qisa yaxshi bo'lardi. Yana achinarli bir tomoni keyingi paytlarda Men faqat Toshkent shahrida deb o'ylardim, lekin
xizmat safarida ko'p bo'laman. Viloyatlarda ham ayollar o'rtasida gap-gashtak ko'payib ketgan. Nihoyatda ko'payib ketgan. Ayollarning aksariyat vaqti kafelarda o'tyapti. Men bir xilda qiziqaman, shu kimlar bilan bular ulfatchilik qilishadi? Qarindosh urug'larim bilan. Qanaqa tomon? Turmush o'rtog'i tomon, o'zini qarindoshlari, sinfdoshlari, kursdoshlari, mahalla. Aytingchi, qachon kitob o'qiydi ayol? Qachon ma'naviyatini yuksaltiradi? Shuni ham bir o'ylab ko'rish vaqti kelmadimikin deb o'ylayman. Agar ota urf-odatga binoan qiziga sep olib bergan bo'lsa, keyin uni qaytarib olishga haqqi yo'q. Ota vafot etganidan keyin boshqa merosxo'rlar ham ololmaydilar. Ota qizi kichkinalik paytida unga sep bo'ladigan narsani sotib olib bergan bo'lsa, keyinchalik orada nizo chiqib, ota omonatga bergan edim desa, qiz esa sepga berilgan edi desa, hujjat dalillari bo'lmasa, qizining gapi o'tadi. Agar qiz vafot etganidan keyin nizo chiqsa, uning erining gapi o'tadi. Agar ona uyidagi narsalardan ba'zisini otadan so'ramay qiziga bersa, ota indamasa, u narsalar qiziga sep bo'ladi. Qaytarib olish mumkin emas. Agar kuyov qizining valilariga to'yini tezlashtirish uchun biror narsa bersa, keyinchalik o'sha narsani qaytarib beringlar deyishga haqqi bor. Chunki u narsa rishva, pora hisoblanadi. Agar keliniga ota-onasi sep va uy jihozlari tayyorlab berishni istasalar, bu ularning muruvvati hisoblanadi, majburiyati emas. Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf. Kelinni sepi deganda bitta majoziy ma'no ham bo'lsa kerak deb o'ylayman. Buni ayollarimiz boshqacha tushunadi. Jihozlar u, taqinchoqlar u, idish-tovoqlar deb bilishadi. Asli bu maqolning mohiyati mana shu kelinni sepi asosiy ota-onasidan uydan olib kelgan sepi bu hayosi, ibosi, shu oilaga mehri, umr bo'yi yashaydigan xonadon sohibi, sohibalariga, oila a'zolariga, qaynimo'yinlariga bo'lgan muomalasi bu uning asosiy sepi hisoblanadi deb o'ylayman. Sep yig'ish maqsadida qanaqangi bir og'ir, mashaqqatli ishlarni ham qilishga majbur bo'ladi. Dalada, masalan, qancha qiyin, oftobli kunlarda ishlab yoki uzoq o'lkalarga borib, qiyin bir holatlarda, qishli, qirovli, yomg'irli, qorli kunlarda ishlab pul topadiki, maqsadi qizining sepini to'ldirish, bekami ko'z qilish va hokazo mana shu maqsadda butun umrini kerak bo'lsa, shu sep yig'ishga bag'ishlaydi. Endi kelin-kuyovning baxti saodati sepga bog'liq emas. Agar sepga bog'liq bo'lganda odamlarimizni aksar qismi shu baxtli saodatli yashash kerak edi. Nima uchun? Chunki odamlarimiz boya aytganimizdek butun hayotini sepga bag'ishlayapti. O'sha kelin yoki kuyov tomonining talabiga muvofiq balki undan ham ortiq darajada sep yig'ganlar ham talaygina topiladi, lekin aynan mana shunaqalar baxtsizlikka uchrayapti. Insonning baxti saodati o'sha kelin-kuyovlarning ma'rifatida, ularning to'g'ri tushunchalarida, o'zining dini, diyonatini, zimmasidagi majburiyat, huquqlarini yaxshi o'rganib, er-xotin agar oila qurib yashaganda edi, agar ularning hech qanday sepi bo'lmasa ham, sekin-sekin hayot qurish mobaynida ular har qancha moddiy narsalarni kamkosini to'g'rilab, chiroyli, baxtli, saodatli hayot kechirishlari mumkin edi va shundaylarni ko'rganmiz. Aslida hech qanday hech narsasi yo'q bo'lgan insonlar, er-xotinlar shunaqa chiroyli yashab, baxtli, saodatli yashab, hamma narsaga erishganlarni ham ko'rganmiz. Men o'zi 10 farzandli oilada katta bo'lganman, ota-onalarim ziyoli bo'lishgan, odam mas'ul tashkilotda rahbar bo'lib ishlaganlar. Birinchi bizga oliy ma'lumot berganlar. 10 bolani hammasiga oliy ma'lumot berganlar. Demak, biz shu ruhda tarbiyalanganmiz. Naki mehnatsevarlikni talab qilganlar. Ilm olishni talab qilganlar. Biz mana hozirgi uzatilayotgan qizlar ko'proq ota-onasi qilayotgan sepliga qiziqadi, aralashadi. Mamani olib bering, buni olib bering. Men hozir o'ylab ba'zan kulib qo'yaman-da, men umuman qiziqmaganman. Menga ota-onam nima qildi, nima aralashmaganman. Hozir
yoshlarimiz talab qo'yadi. Yigit ham qiz ham talab qo'yadi. Menga mana obora, oberas, bo'lmasam turmushga chiqmayman. Yo, unaqa qilmayman. Bizda unaqa narsa bo'lmagan Nargizaxon. Demak, soddagina qilib shu qanaqa oddiy mebel nima bilan nima qilishgan, o'sha paytda sandiqlar bo'ladi, qutilar bo'ladi, ko'rpa yastiq shu jihozlar bilan kelganmiz. Allohga ming qatla shukr, juda baxtli hayot kechirdik. Bu yog'ini o'zimizning mehnatimiz bilan, o'zimizning harakatimiz bilan, turmush o'rtog'im bilan hammasini ta'minladik. Nimaki bizning yoshimizdagi bizga zamondosh bo'lgan insonlarni hayoti yoshligi ibrat bo'lishi kerak deb o'ylayman. Ularga barham berishni birdan bir yo'li aslida ilm ma'rifat. İnsan okuş gerek, örgütüş gerek, biliş gerek. Ve bana şunlar gibi amal kılış gerek. İnsan kaçan marifetli buladı, ilimli buladı, öz dinini örgütüldü. Ana şunda yine bu işler barham tapadı. O adam iyi ki ben şuna hangi ilim örgütmeseyken insanlar, yazılgan kitaplarını okumaseyken, kança kitaplar yazılıyordu bu arada. Ulamalarımız uzunlarını, tavsiyelerini veriş yaptı. Lekin bundan haber tapmayan, bunu okumayan insanlar hali hanız uşa cahiliyet sebepli payda bugün, urf odatlar, sep talab qilish kabi salbiy narsalarni hali hanuz davom ettirayotganlar bor. Sep bu insonni moddiy mablag'i emas, insonning ilmi, ma'rifati, haqiqiy, baxtli, saodatli qiladigan inson kim? Ma'rifati bor inson. Ilmgina insonni faqatgina saodatga erishtiradi. Hech qachon moddiy narsalar, moddiy mablag'lar insonni ma'rifatga yoki baxtli saodatga erishtirmaydi. Buni anglab yetishlari lozim bo'ladi. Aytishlaricha, gruzinlar qizlarining sepiga Shota Rustavelining yo'lbars terisini yopingan pahlavon kitobini solishar ekan. Shu kitob bo'lmasa, sepa to'liq hisoblanmasmish. Turmush qurish arafasida turgan farzandlaringizga avvalo o'zingiz ibrat bo'lib, shu to'y boshlashdan oldin ota-onalaringizni, buva-buvilaringizni hayotlarini bir ko'zdan kechirib to'y boshlasangiz va bu borada yoshligi to'g'ri rahbarlik qilsangiz, to'yni chiroyli udumlar bilan boshlasangiz, o'sha qadriyatlarimiz bilan boshlasangiz, yoshlarning hayoti sepida emas, ularni kelgusida chiroyli hayot kechirishda ekanligini ta'kidlasangiz. Hayot va hadis kitoblarida ham bizning hayotimiz uchun, yoshlarimizning kelajagini ta'minlash uchun juda donishmand fikrlar o'sha islom arqonlarida berilgan hamma tavsiyalar berilgan shulardan bahramand bo'lsa, har xil mojarolar kelib chiqmaydi. Farzandlaringiz juda chiroyli hayot boshlashini ta'minlagan bo'lardingiz. Turmushga chiqayotgan qizlar, masalan, Fatima roziyallohu anhodan o'rnak olsin, ibrat olsin. Buyuk zot payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning qizlari bo'la turib, u kishi ortiqcha bir narsani so'ramadilar. Shunga rozi bo'ldilar. Vaholanki payg'ambarimiz alayhisolamning qo'llaridan kelmasmidi? Albatta kelardi. U zot bilar edilarki, insonning baxti saodati ana shu buyumlarda emasligini bilar edilar. Va uylanayotgan yigitlar Hazrat Ali roziyallohu anhu dan o'rnak olsin. Kelin olayotgan qaynonalar, qaynotalar payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamdan o'rnak olishlari kerak. Shuning uchun ularga men tavsiya qilgan bo'lardim, hech qachon o'sha shariatga nomuvofiq bo'lgan ishlarni qilmaslik kerak inson, xususan mana shu kelin-kiyov masalasida, sep masalasida kelin bo'lmiş qiz kiyovning uyiga o'zining uydan sep ma'nosida masalan ko'rpa to'shak olib kelgan bo'lsa, ana shu ko'rpa to'shakda kiyov balani o'tirishligi, o'sha kelinning iznisiz, roziligisiz o'tirishligi harom degan. Men shaxsan o'qiganman shu kitob, o'zimizning Fathul Qodir kitobida. Ayol kishi o'sha kelin aytishga haqqi bor. O'zining uydan olib kelgan biror bir buyum, xoh u ko'rpa bo'lsin, xoh u to'shak bo'lsin, nimayiki bo'lsa, men buni ishlatmayman, men buni o'zim uyimdan olib kelganman, menga boshqa ko'rpa to'shak qilib berasiz desa, shunga haqqi bor. Kiyovdan talab qilishga haqqi bor. Hatto kelin kiyovdan o'sha fuqaholarimiz kitobda birma-bir yozib chiqqan, qozon, o'choq yoki o'sha vaqtda tegirmon va hokazolarni har bittasi erning zimmasidagi vojib amal degan. Hozir afsuski yigitlar uyatmasdan o'sha kelin tomonidan kelgan aytishga ham inson hayo qiladigan divanmidi, boshqamidi, mana shulardan foydalanadi. Hatto undan-da oddiy narsalarni ham kelin tomonidan talab qilyapti. Bekorga Alloh taolo erkak kishilarga xitob qilmadi, bekorga payg'ambarimiz alayhisalom yigitlarga xitob qilmadilarki, ey yigitlar, agar nafaqaga qurbing yetsa, puling bo'lsa,
Ayol kişini ta'minlab qo'yishga qurbing yetsa uylan dedilar. Uyingni bo'shatib qo'y, kelinlar kelib to'ldirib ketsin demadilar. Uyingni bo'shatib qo'y, kelin kelib parda yilsin, gilam qo'ysin yoki ko'rpa tashay qo'ysin demadilar. Bu or, bu uyat. Gap-gashtaklarda onajonlarimizning qizimning sepiga Xitoyning sof chinnilaridan falon jamlanma qildim deya maqtanishlaridan oldin Milliy ensiklopediyaning har bir chiqqan tomini oldim deya faxrlanishlari, falon davlatning qimmat mebelidan oldim deya ko'krak kerishlaridan avval qizimning sepiga Hazrat Navoiyning hamsasini oldim deya g'ururlanishlari, tilla zanjirning undog'idan, zirak va uzukning bundog'idan qilib berdim deb ko'pchilikning e'tiborini o'ziga qaratishdan avval jahon mumtoz adabiyoti namunalaridan sep sandig'iga soldim deb kitob o'qishning qizlar tarbiyasiga ta'siri xususida gapirib berishlari naqadar chiroyli. Orada qizingiz yangi xonadonda uy yumushlaridan ortib kitob o'qib o'tirishga vaqt toparmikan? Kitob qizingizni boy qilarmidi deya sayoz fikrlashi va shu singari kesatiq gaplar bo'lishi ham tayin. Sizning gaplaringiz ular uchun balandparvoz gapdek tuyulishi ham mumkin, ammo sizni ma'naviyatli, teran fikrlaydigan insonlar qo'llab-quvvatlaydi. Yillar o'tib, siz tutgan yo'lning naqadar to'g'ri ekanini va uning samarasini ko'raverasiz. Bekorga Alloh taolo erkak kishini oilaning boshlig'i qilmadi. Ar-rijalu qawwamuna 'alan-nisa degan. Ya'ni albatta erkak kishilar oilani boshqaruvchisi, yetakchisi. Shunday bo'lgandan keyin otalar o'z farzandlarini yoshligidan tarbiyalab borish kerak. Yoshligidan o'rgatib borish kerak. Oila qanday bo'ladi? Yigit kishi qanday bo'ladi? U qanday uylanadi? Uning vazifasi nima? Uning majburiyatlari nimalardan iborat? Bularning hammasini otalar o'rgatsalar, otalar oiladagi ishning juganini qo'lga olsalar, albatta jamiyatda chiroyli oilalar barpo bo'ladi, bardavom bo'ladi va farzandlarimiz baxtli, saodatli bo'ladi. 6-7 yoshlarda bo'lsam kerak, buvimning katta to'shakni ayvonda chokidan so'kib o'tirganlarini ko'rib, "Buvi, bu nima? Nega so'kayapsiz? Ichidagisi nima? Endi uni nima qilasiz?" deya savollarga ko'mib tashladim. Bovum, bu katta bir to'shak. Uni ichidagisi yun. Uni olib, oftobga qo'yamiz. Savalab, sizlarga ko'rpa, ko'rpachalar, yostiqlar qilib beraman. Chunki endi uni ko'tara olmayman, kuchim yetmayapti-da, deb har bir savolimga erinmay javob bergan edilar. Hozir o'ylab qarasam, o'sha ichi yunga to'ldirilgan katta to'shak hozirgi til bilan aytganda bobom va buvimning o'sha paytdagi yotoq kravatlari, ya'ni mebellari ekan. Bitta sandiq va bitta kichkina quti hamda taxmondan bo'lak boshqa sepi bo'lmagan bobom va buvim 8 farzandni halol mehnat bilan, ya'ni bog'dorchilik, dehqonchilik bilan tarbiyalashdi, voyaga yetkazishdi, uyli joyli qilishdi. Va ularni ortidan esa nevarali, evarali, chevarali bo'lib ibratli, hurmatli, e'tiborli oilalardan biri bo'lib yashab o'tdilar. Haligacha ularni tanigan, bilganlar hurmat bilan yodga oladilar. Ko'rsatuvimiz so'ngida bu bilan nima demoqchi ekanligimni anglagan bo'lsangiz kerak. Mehnat bilan topilgan sep albatta qadrli bo'ladi va oila ham mustahkam bo'ladi. Bu bizning fikrimiz. Sizchi, siz qanday fikrdasiz? Albatta, bizning Telegram manzilimizga bu haqda yozib yuboring. Ha, aytgandek, bugungi mavzuyimiz bo'yicha aytmoqchi bo'lganimiz va ayta olmagan boshqa masalalarimiz esa ushbu kitobdan albatta o'qib olishingizni maslahat bergan bo'lardik. Yana keyingi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayrlashar ekanmiz. Omon bo'ling deb qolamiz. Xayr.